Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, barchangizga Allohning salom va salomatligi bo'lsin. Azizlarim, bugungi ushbu videomizda Sarvari koinot Allohning rasuli Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimizni hayotlari haqidagi qissalar kitobidan sizlarga Damashqqa sayohat mavzusini bugun o'qib beraman. Ushbu mavzuni aytib bersam ham bo'ladi, o'qiganman, lekin sizlarga to'liq tasavvuringizda shakllanishi, namoyon bo'lishi uchun o'sha hikoyani har bir so'zini qoldirmagan holda sizlarga o'qib berishlikka harakat qilaman. Allohga o'zi rozi bo'lsin mendan ham va inshaalloh ushbu video orqali ushbu hikoyani eshitganlardan ham. Bismillahir rohmanir rohim. Damashqqa sayohat. O'sha yillarda odamlar karvonlarga uyushib sayohatga chiqishardi. Ba'zan yegulik va suvga yetishish uchun uzoq yo'l bosishardi. Sayyohlar topgan tutganlarini tuyalarga ortishardi. Tuya kuchli va chidamli hayvon edi. Ovqatni urkachida, suvni esa oshqozonda asrab necha kunlar sabr-toqat bilan yura oladigan hayvon edi, jonivor edi. Keyin esa olis masofalarga yo'l bosishda tuyaga teng keladigani yo'q. Sahroda qum bo'roni ko'tarilganda u panada muk tushib, ko'zlarini chirt yumib qimirlamay yotaveradi. Shuning uchun ham tuyani sahro kemasi deb atashardi. Sarvari koinot Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz, ya'ni ushbu qissada bolalik chog'larida 12 yosh paytlarida umrida ilk bora amaksi Abu Tolib bilan sayohatga chiqadi Damashqqa qarab. Muhammad 12 yoshida umrida ilk bor karvonga qo'shilib, amaksi bilan Damashqqa sayohat qiladi. Abu Tolib va uning hamrohlari Bostra degan joyga yetib kelib, Nasroniy rohiblari ibodatxonasi yaqinida qo'nishadi. Shunda bir Bohira ismli bir rohib bir parcha bulut Muhammadning boshi ustida suzib, uni quyosh nurlaridan ehtiyot qilayotganini payqab qoladi. Sal turib u daraxt ostida o'tirgan Muhammadga yaqinlashadi. Tag'in yana ko'radiki, daraxtlar ham go'yo izzat ehtirom etganday Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni boshlariga oxsda daraxt shoxlarini egib quyoshdan to'sib turadi va o'zini meyvalarini payg'ambarimizni yonlariga o'sha shoxlari orqali tutib turadi. Bohira bolani qoshiga kelib, ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni yonlariga kelib Sarvari koinot Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni yuzlariga, muborak yuzlariga termiladi. Va turli alomatlarni sinchiklab ko'zdan kechiradi. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning ikki yelkasi o'rtasida kaptar tuxumidek keladigan holi bor edi. Bohira ismli rohibning ko'zi ana shu holga tushadi. Va o'zicha u rohib o'zicha ichida o'ylaydi. Bu arablar ko'pdan ko'p orziqib kutayotgan payg'ambar deydi u o'ziga. Va so'ng xaloyiqqa murojaat qiladi, ya'ni o'sha odamlarni jamoasiga murojaat qiladi. Bu kimni bolasi deb so'raydi Bohira. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni amakisi Hazrat Abu Tolib javob beradi. Bu mening bolam deb. Shunda rohib Bohira, yo'q, bu bo'lishi mumkin emas deydi. Shunda Abu Tolib hazratlari aytadi, bu mening jiyanim, otasi vafot etgan deydi. Va shundan so'ng bu boshqa gap deydi Bohira rohib. Bu Iso Masih keladi deb bashorat etgan payg'ambar edi Bohira ham. Bohira ismli rohib kishi ham payg'ambarlik darajasida bo'lgan ekan.
Peygamberlik belgisi bulmuş mana bu halını görüyorsunuzlar mı? Deydi Bahire. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizin iki yelkası ortasındaki kaptanın tuxumda ekilgan halını görsatdi. Bu balanı asrab avaylanglar deyişadi. Yani peygamberimizdi. Azizlarim, mavzu mana shu joyda o'z yakuniga yetdi. Kitobda boshqa ma'lumot keltirilmagan ekan. Qisqa-qisqacha har bitta mavzuga to'xtalgan ekan. O'sha Damashqqa sayohat mavzusi mana shu joyda o'z yakuniga yetdi. Videoni sabr-toqat bilan eshitganlar, qimmatli vaqtini va e'tiborini ayamay videoni ko'rganlarga katta rahmat. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin.